Assalomu alaykum aziz obunachilarim. Sohbiz kechin yaxshi kelibsizlar. Bugun sizlar bilan juda ham mazali limoncello ruletini tayyorlaymiz. Mazasi har qatdan ham zo'r bo'lib chiqadi. Albatta sizlar ham tayyorlab ko'ringlar. Endi bizga 6 dona tuxum kerak bo'ladi. Oq sarig'ini ajratmasdan mikser suv qilinsa bo'ladigan idishimizga chaqib olamiz. 6 dona tuxumni chaqib olganimizdan so'ng ozgina tuz sep olamiz va bizga 1 piyolada shakar kerak bo'ladi. Bu 1 piyolamiz 200 gramga to'g'ri keladi. Shuni solib mikser qilishni boshlaymiz. Tuxumni oq sarig'i va shakarni yaxshilab ko'pirtirishimiz kerak. Mikserimizning tezligi baland bo'ladigan bo'lsa, taxminan 5 minutcha, agarda qo'l mikseri bo'ladigan bo'lsa 6-7 minutcha ko'pirtirib olamiz. To tuxumni oq sarig'i shunaqa oppoq holatga kelib ko'pirgunigacha. Ko'pirib chiqqan tuxumni oq sarig'iga endi 70 gramda max olib olamiz. Va oldindan unimizni elab qo'ygan bo'lishimiz kerak. Bu tomonda 120 gramda un. Biskvit tayyorlayotganimizda har doim unimizni oldindan elab ishlatishimiz kerak. Endi esa yaxshilab bitta ko'pirtirib olamiz. Un va maklari aralashib ketish kerak. Taxminan 20 soniyacha aralashtirib, shu bilan to'xtatamiz. Ko'p ham aralashtirib yubormaymiz, chunki tuxumning oq sarig'i cho'kib qolishi mumkin. Mana tayyor bo'ldi xamiri. Endi buni bemalol qolipimizga solib olsak ham bo'ladi. Taomgacha duxovkamizni qizdirib qo'yamiz. Qizigan duxovkamiz 355 Fahrenheit, ya'ni 180 darajaga to'g'ri keladi. Mana solib ham bo'ldi. Qizib turgan duxovkada 20 daqiqa pishirib olamiz. To limonimiz tayyor bo'lgunigacha limonli kremimiz, ya'ni limonli kurdni tayyorlab olamiz. Bizga 1 dona limon kerak bo'ladi. Shuni sidrasini chiqazib olamiz va shu limonni o'zini sharbatini siqib chiqazib olishimiz kerak bo'ladi. Shu siqib chiqarilgan limonimizga taxminan 80 gramlik to'g'ri keladi sharbati. 80 gram bo'lsa yetadi. Ko'pincha men o'lchab o'tirmayman, shu 1 dona limonni o'zi yetadi deyman sharbatini. Shu bilan tayyorlashni boshlayman limonni kurdini. Olovga qo'ysa bo'ladigan qozonchamizga svejis qilingan limon sharbatini solib olamiz. 100 gramda shakar solamiz. 1 dona tuxum. Va xos chiqazib olgan limon sidrasini ham shuning ichiga solib olamiz. Oxirida esa 5 gram kraxmal, ya'ni makkajo'xori kraxmal kerak bo'ladi. Shularni solib yaxshilab bitta aralashtirib yuboramiz, to hammasi bitta bo'lib aralashib ketgunigacha. Endi esa olovga qo'yib pishirishni boshlaymiz. Limonli kurdimiz quyilishni boshladi. Quyilgandan so'ng tayyor bo'lgan bo'ladi mana. Ancha tayyor bo'lib qoldi. Xolodilnikdan hozir sariyog' chiqarib qo'yishimiz kerak bo'ladi. 50 gramda sariyog' solamiz. Sariyog'imiz muzdek bo'lishi kerak. To erigungacha shu issiq limonli kurdimizga solib turib aralashtirib olamiz. O'zi erib ketadi. Mana tayyor bo'ldi limonli krem, ya'ni kurdimiz. Bu limonli kurdni har xil narsalarga ishlatsa bo'ladi. Masalan, uchun kapkeklar qilganda ichiga solsak ham, limoncello tortini yoki da shu ruletni ichiga. Mana bitta biskvitimiz ham pishib chiqdi hozir. Endi buni xol chochiqqa o'rab olishimiz kerak bo'ladi. Hamma joyi bekilgandan so'ng dumalovchi qilib o'rab olamiz. Videoda ko'rib turganingizdek. O'rab olganimizdan so'ng sovutgani olib qo'yamiz. 1-2 soatga sovish kerak. To limon kurdi va biskvitimiz sovigunigacha krem tayyorlab olamiz. Bizga 100 gramda cream cheese kerak bo'ladi. Uy haroratda bo'lish kerak. Shuni ozgina mikserlab olib, shakar upasi va 1 piyolada qaymoq solib olamiz. Iloji bo'lsa qaymog'imiz muzdek bo'lishi kerak. Hozir xolodilnikdan chiqqan bo'lishi kerak. Endi esa krem bo'lgunigacha mikserlab olamiz. Juda ham ko'p mikserlab olmaymiz, chunki qaymog'imiz chirib tushishi mumkin. Mana is tushishi bilan ozgina mikserlab to'xtatamiz. Qaymog'imiz quyuq massaga keladi va maxsus tayoqchamizdan tushib ketish kerak emas. Endi esa biskvitimizni sochiqchadan chiqazib olamiz. Mana tayyor o'rab olganimiz. Ko'rib turganingizdek, maxsus shu qog'ozchamizdan 10 so'ngina chiqazib olamiz. Tayyor. Bu biskvitimiz sovigan etib o'tganimdek, endi ichiga tayyorlab olgan kremlarimizni ham sursak bo'ladi. Krem surishimizdan oldin ozgina propitka qilib olamiz. Bu yerda manda sut.
Men asosan propiskaga sut ishlataman, chunki xamirimiz har doim yumshoq bo'lib turadi va tez qotib ham qolmaydi. Agarda shirin suv qiladigan bo'lsa, tez qotib qolishi mumkin, shu sababli sut ishlatamiz. Endi esa tayyorlab olgan kremlarimizni bir tekisda qilib surtib olamiz. Mana bu limonni ko'rdingiz, xolodilnikda bir pas turdi va qotib ham oldi. Endi konditer qolipchasiga solib, bemalol ruletimizni ichiga chiqarib ham olsak bo'ladi. Solib ham oldik. Quyuqqina bo'lib chiqqan, endi quyib chiqib olamiz. Va shu ko'rinishda davom ettiraveramiz. Solib oldik. Endi ruletimizni sekin ostalik bilan o'rab olamiz kremlari chiqib ketmasin deb va limonlari ham oqib ketmasligi uchun. Mana o'rab ham oldik. Juda ham oson o'ralinadi. Endi idishimizga solib, ustki qavatga bezak berish uchun ortib qolgan kremimizni surtib olamiz. Hozir birinchi qavat kremini surtib olaman, keyin shuni tekis qilib tekislab olamiz. Tekislab ham oldik. Endi maxsus shunaqa tekisliyamiz bilan ischala berib chiqamiz. Yana xohishga qarab bezatib olishingiz ham mumkin. Shu kremni ortib qolganini konditer qolipchasiga solib, shu ruletimizning ustiga kulcha qilib chiqazib oldim. Va limonni ko'rdan ustiga quyib olganman, ko'rib turganingizdek, ati limonchalo bo'lgani uchun ustidan limonligi bilinib turishligi uchun va limonni kesib olib ustiga qo'yib chiqqanman, ko'rib turganingizdek. Yana o'zingizning xohishingizga qarab turib, xohlaganingizcha bezak berib kesib olsangiz ham bo'ladi. Limonchalo ruletimiz ham tayyor bo'ldi, juda ham chiroyli bo'lib chiqdi. Albatta sizlar ham tayyorlab ko'ringlar, sizlarga ham yoqadigan umiddaman. Mazasi shunaqangi yumshoq, mayin va odam yesa yegisi keladigan bo'lib chiqqan. Albatta sizlar ham tayyorlab ko'ringlar. Agar videolarim sizlar uchun foydali bo'layotgan bo'lsa, obuna bo'lishni unutmanglar va like bosishni. Savollaringiz bo'lsa, izoh joyiga qoldirsangiz, tez orada javob beramiz. Sog' bo'linglar, rahmat.